Assalomu alaykum. Axborot xizmati rahbari Shohruh G'iyosov, men eshitaman sizni. Siz jurnalistmisiz? Siz ommaviy axborot vositasida ishlaysiz. Jurnalist bo'ling-da. Jurnalist professional bo'ladi, o'qigan bo'lish kerak. Siz e'tibor oling. 34-moddasini oching-da o'qing. Sizlarning haqqingiz yo'q. Tergovga oid material yozishga. Yo'q. Chunki savolingiz bo'lsa menga murojaat qilasiz. Tushundingizmi? Yo'q. Nima to'g'risida qonun? Qo'riqlash faoliyati to'g'risida qonun bor. Sizning harakatingiz hozir jamoat tartibini buzishga olib keladi. Shuning uchun chiqib keting. Da. Ichki ishlar organlari to'g'risida qonunda ko'rsatilgan. Sizga hech kim majburiyati yo'q savolingizga javob berishga. Kimani? Kontentsizni boshqa joyda olasiz. Tushunmasangiz keting turib qo'yaman. Eshitdim men gapimni bu ham. Soliqni siz necha pul to'laganingizni bilmaysiz. Nima qilasiz majburiyatingizni minnat qilib? Ana bu harakatingiz uchun javob berasiz. Qaysi qonun degandingiz? Ichki ishlar organlari to'g'risida qonun. Nima deb yozilgan? Ochiq qarasangiz bilasiz nima yozilganini. Baland ovozda o'qing. Oching. To'g'rimi? Verguli bormi? Majbur emas degan joy bormi? 33-moddasini oching qomusimizni. Konstitutsiyaning 33-moddasi. Oching. Har fikrlash, so'z va e'tiqod erkinligi huquqiga ega. Qoyir. Yo'q, молодец. O'shani o'qib beramiz. O'qing. Taqdim etish uchun mas'ul bo'lgan mansabdor shaxslarni belgilash. Juda ham yaxshi. Nima ekan? Shuning 10-moddasi. Ha. Davlat hokimiyati va boshqa organlarning axborot xizmatida. Nima ekan? Nima ekan? Qanaqa tergovga oid? Nimaga keldingiz bo'lmasa? 5 yilga oldiga o'tdik, o'qishni bitirdingiz ham, jurnalist bo'ldingiz ham. Nima savolingiz bor menga? Gapiring. Chiqsin. Ha? Sizga savolim yo'q aka. Bo'ldi, nima qildingiz kelib bu yoqqa bo'lmasa? Boring, bemalol. Toshingni ter degan kitob o'qiganmisiz? Boshqa siz bilan vaqtim yo'q, meni adi-badi qilishga. Sizni funksional vazifangizmi? Men juda sizga hozir atchot beraymi? Funksional vazifammi? O'zida katta odamlarga o'ta sakrab, boshqa qilib jurnalistlarni faoliyatini, ommaviy axborot vositalarining faoliyatini sharmanda qilgan keyin safar.